Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida tayyor pritseplarimizni, sotilgan pritseplarni обзор qilib o'tamiz. Bugungi sanamiz 2026 yil 8 fevral sanasida tayyor pritseplarimizni обзор qilib o'tamiz. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida. Har xil tayyor pritseplarimiz bor. Murojaat uchun telefonlarimiz 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Layklari bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Har xil turdagi pritseplarimiz tayyorlari ham bor, заказ asosida ham tayyorlab beramiz. Mana bunaqa tentli pritseplarimiz ham tayyor, yon tomonlari alikafondan bo'lgan, zanglamaydi, chirimaydi. Har xil razmerda pritseplarimiz tayyorlari bor, o'rtoqlar. Bularga, mana bunaqa changan mashinalarga ham tent qilib beryapmiz. Mana tent qilib berdik 1,5 millionga. Kimdan kim shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana pritsepimiz 2,5ga 1,5 razmerda. Bu mana shu balonlarni yangitdan qo'yyapmiz. Mana pritsepga hozir mana Nexia фаркоп o'rnatyaptilar, elektromontajlarni qilyaptilar. Ermurod bobo, nima bo'ldi? Bo'ldimi фаркоп lari? Ha, bo'ladi. Mana hozir oxirgi elektrikalarni Elektromontajlarni qilyaptilar. Assalomu alaykum. Ichkarida ham tayyor pritseplarimiz bor. Yana ikkita, uchta заказ boshlanyapti, заказ pritseplarimiz. Assalomu alaykum. Qanday, yaxshimisiz? Mana ikki мост lik pritseplarimiz, ikki qator швеллер dan ikki qator rama bo'ladida. Mana sakkizlik швеллер dan ikki qator rama yuradi. Ba'zilari bir qator швеллер ga o'rnashtiradi, bizlarda ikki qatorlik bo'ladida. Ikki мост lik pritseplarimiz har tomonida ikki qatordan. Mana pritsepimiz ham tayyor, ertaga dushanba kuni topshiramiz, xudo xohlasa, bu pritsepimizni. Bu razmeri 2,60ga 1,60 bo'lganmi? 2,60ga 1,60 razmerda. Kimga qanaqa pritsep kerak bo'lsa, bir мост lik, ikki мост lik, bemalol telefon qilib kelib bog'lanib yoki заказ berishlaringiz mumkin yoki tayyor pritseplarni olishlaringiz mumkin. Pritsep ishlab chiqarish manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Osiyo bozoriga yetmazi, Yerqo'rg'ondan kelaverishda sakkiz etajli дом ni ro'parasida 300 metr, mashina bozoriga 300 metr yetmasi, sakkiz etajli дом ni ro'parasida. Mana Avtoskrab servisga kelaverasizlar. Telefon nomerlarimiz o'sha, mana 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga bog'lanib, bemalol tayyor pritseplarimizni ham xarid qilishlaringiz mumkin. Bonuslarimiz bor, tentni yoki фаркоп ni bonus qilib beramiz, narxlarni ham juda zo'r kelishtirgan holda qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, tarqatib qo'yamiz, o'rtoqlar.